Assalomu alaykum hurmatli yurtdoshlar, nechsizlar, yaxshimisizlar? Omon yuribmisizlar? Bugun sizlarga bir chotki qishda nechaytib yem berib, vitaminlarga boy bo'lgan narsalar bilan berib, qishda makkalardan tuxum olishni yo'lini ko'rsataman sizlarga. Oddiy. Hech qanday bir qimmata tushmaydi, boshqa tushmaydi. Prosta siz videoni oxiridan ko'rib like bossangizlar bo'ldi. Sizlardan boshqa hech narsa ketmaydi. Videoni oxiridan ko'ringlar, sizlarga tayyorlab ko'rsataman. Qishni kuni oddiy o'zimizning kulonkada katakda tutdi. Xona haroratini endi bu yerni ochsam shu 0 gradus, 1 gradus, -1 atrofida bo'lib turibdi. Suv do'ngmaydi zaten. Suv har ehtimolga qarshi chiqqan suvni ko'p qo'yman vaqtingiz ko'rib turish uchun suv do'ngmadimi yo'qmi? Suv do'ngmasa bo'ldi, duraveradi bular. Hech qanday narsa aytamas. Hozir kechki narsani beryapman. Suyetni qo'yib, suyet o'tirib ko'pmiz. Tepada 2 jo'ja xo'roz. Bilasizlar bularni. Bu dishchi chempionlar. Zo'raj bular. Ular qalasa. Otasi ulug'ajadi uni. Otasi. Bularda ota bir ana boshqa. Shuning uchun kalla tuzilishi, morda tuzilishi bir xil, pari boshqa. Shundan bilib olsangiz bo'ladi. Kalla tuzilish, oyoq tuzilish, yurish poxodkala otadan, xo'rozdan o'tadi. Pari ko'pincha makon beradi. Biram yag'indisini parini xo'roz berishi mumkin, qanday ko'pincha anasini o'tib ketishi mumkin. Bular ham hammasini bersa bo'ladi, deb yemimiz o'tib ko'rsataman. Videoni ko'rib turinglar, ko'rsataman. Videoni qo'llash uchun like bosib qo'ysangiz sizlardan hech narsa ketmaydi. Bizning ko'pchilik odam obuna bo'lmay kuzatadi ekan. Kichkina yo'la, kichkina. Sirek qo'ysirak. Qaray, shkalant. Yadlaringizdan bu dushkavadni og'zini yanida yarasi bor. Shkalant suyet, shkalant. Sal qarangiroq o'tiribdi. Arashtirmayib islaydi. Qo'ldan kelgancha surib turibmiz. Bularni chiqarsam lekin pasa bergochlar atak etadi bular. Chiqarmay duramiz, yem berganda ko'rsataman bularni. Xudo xolasa ichida bir danasi tuxum o'qib boshladi. Lekin bundan bir ayb chiqardi tuxum o'qib turgan. Shundan rahmatli olasizlar. Videoda aytaman uni. Qiziq holat o'tiribdi bularni. Tak, endi yemni aytsak, yem bizada oddiy bug'doy kepak. Bu yodlaringizda bo'lsa, bu shab tushuntirsam ekan. Chig'anoq bor, dengiz chig'anoqi. Shuni meydalangan, do'yilgan qilib bu, kalsiy bu, turmushi kalsiy. Bu dori emas bu, do'yilgan chig'anoq. Meyda qatta bidir o'j bo'ladi bu. Buni yeydi. Qo'shib berasizlar yemini kepakini. Shu bir qoshiq, oddiy ovqat qoshiqmi, shundan men birini sap beraman bular, o'pshi hammasini. Menda hozir bu yerda 4, 6, 8 narsa bor. 10 men aytib bergan vaqtda shu bir dona qoshiq 10 dona nima uchun moslashgan deb aytib berdilar. 10 dona shu bir qoshiq bersang normal deb. Men shu 8 dona 10 bir qoshiq beraman. Keyin bu yerda esa eng bizning главный narsamiz ismaloq. Bu ismaloq degan va qishni kuni ko'k o't bular uchun turmushi xazina. Qishni kunida bu narsalarni bersangizlar, tuxum tug'ishini 100 emas 200% zo'r effekt beradi. Inaslar siri qishni kunida o'tli shunday narsalarni berib tursangizlar, tovuqlaringiz salqin olami, sovuq olami deb ko'chada kulonkada turami, dog'a beradi xudo xolasa. Shundan berib sinab ko'ringlar. Bu qimmat narsa emas bu. 10 ming so'm bir paket beradi uni. Buni o'zlaringiz yeb, o'zlaringizdan qolgan atxot oladi. Bu tayyor emas, bu atxot bu. Uyda chiqqan, ovqatdan chiqqan oddiy narsa bu. O'zlaringiz ham yenglar foydali, bular ham menga o'ta foydali bo'ladi. Tak, bular nechap beramiz? Oddiy bug'doy kepak. Bug'doy kepak solib olamiz. Azroq qoplaygan bug'doy kepakni ham ekishim kerak. Hozircha normal. Keyin bizda yana bir qo'shimcha qishni kuni kasal bo'lmasligini eldan olish uchun uydan chiqqan oddiy otxotlar bilan beraman men. Uydan chiqqan foydali. Bu sizlar ashab tushuntirdim ekan. Chimchini nasi bu? Odji oladi. İçine odji bir ikkisini doğrab tashlab berdim, odjiroq olsun deb. Bu karam chimchini tuzlanganda oxiri bu qoni, suvi. Ana shu narsasi bu. Shuni kepakka bulab, kalsiydan solib berib, izini bergi o'tdan berasizlar, tamam. Bu vitamin. Bu kasal bo'lmasligi uchun bular esa qo'shimcha vitaminlar yana. Hammasi buni
Uyda alıp koyuverdim. Yine acı burçları bilen kesal olmaydı. Kızdırады bu. Salamız mı su bilen 3 kepekni. Karamız mı hoşa deyip. Şimdi videodan zor çıkıp durmamız mümkün çünkü ben bir golda attırmam. Şöyle ahamiyetli bu olasızlar. Azgınayma su netsin de kepek az berginden hem salıp aralaştıramız. İzgarlarını baladı yönetip. Keyin bana bir kaşık alamız. Bir kaşıkını hem sepele veresle. Tamam kara veresle. Bulanın zor palavı oldu bana. Salatı hemen sesi içinde. İlaç olsa sizlere bir kiçine koşumça duz sap verseyizden boladı. Az gana duz sepele verseyizde duz öte bize tilini gerek. Hayvallah üçün gerek oladan nerseler. Bunu özünü beremen. Hemen sana berip çıkkanda izinden bunu taşabam çıkan üstüne. Bunu az aralaştırsın şart emesin. Az videonu göstermeye çırptırıp devamını göstermem. Ay çıkma yok. Gide üstüm çok erke çıkacak evet. Yine iyi işler. Yap et bala. Otur dimen ahır, koy dimen ahır. Denen niye ondan göre? Ana. Bu doktor şu doğup başladık halasa. Lekin bir yama adet çıkarttı ya videoda aytaman demedim. Bunu adeti özünün tohumunu yek koyuverdi bu doğan tohumunu. Ya bu mu yanında değil mi? Tohumunu yek tuttu bula. O anda bula yine. Yok betbala. Bunda vergiyle yine yok betbala. Vergis İsmail'dan versek. Bunu alama. Bandayım da cayba. Addi şörün özüne taşap verseyim moladı. Duran şişön emelle açadı indi. Kana biraz hop. Gitti. Yapadalım ama. Yine sizlere vitamin. Karıştırmışı. Bu aram taşap veremiz. Addi uydan çıkadan at-xotla bilen zor nerse faydalansaz da boladı. Prosta az gana izleniş gerek dedik. Burada da oladı 10 bin so'm asazla. Videom yakkan olsa, mesletle yakıp turgan olsa bemalol like bas, podpis bas, kommentariyani malades, göz tüfelem deymesiz qilib ben yazsazlar boladı bemalol. Ama kommentariya cevap qaytarishga harakat etaman qo'limdan kelgancha. Maslahat so'rasazlar, maslahat bemalol qo'limdan kelgancha bilgan narsamni aytishga harakat etaman. Bulara yana endi kalsiy, magniy, vitaminlar kelib berishim kerak bo'libdi. Tuxumini yeyishini to'xtatish uchun. Tuxumini yeyish yetib turgan bo'lsa, nishatish kerakligini kim biladi olsa kommentariya yozib ketsa, men shuni bilmay turman masalan. Sizlar bilan birga shuni topamiz yechimini. Tuxumini yemaydi aytib. Tuxumini yemaslik uchun men beri taxta tuxumlanan ko'p-ko'pmi? Çok görüşünden neterdir yok. Bu fayda vermedi usul. Yine hiç usulla var. Tuxum yemezlik üçün. Toğuk uzun doktorgan tuxumunu yemezlik üçün çetiş gerek. Bana kalsiy bilen magniy ber dediler. Ağalarından məsləhət soram şunu dediler. Sizler ne olduysizler? Kommentariya yazıp ketingler. Keyingi videoda neçik məzmundayı ya mövzudayı video çıkarışımı halasazda onam kommentariya yazıp ketseyizdə bo'lardı. Onam çıxarışa hərəkət etəmək olmayan gence bilsəm. Sağ olun, salamat bulunlar.